Siz rogalikni haliyam palon pulga magazindan sotib olib yuribsizmi? Sizga shunaqa ishonchli retsept beraman, har doim uyda tayyorlaysiz. Unaqada boshladik. 250 gramm yog'li smetana yoki qaymoq, 75 gramm shakar, 1 dona tuxum, 1 choy qoshiq vanilli shakar, 170 gramm 72% margarin xona haroratida erib turgan bo'lishi kerak. Uni ham solib yaxshilab aralashtirib, 500 gramm 5 sort unimizni elakdan o'tkazib, 1 choy qoshiq razrxitseli ham elakdan o'tkazib, qo'lga yopishadigan yumshoqqina xamir qorib, zuvolacha qilib paketga solib, xolodilnikka 1 soatga qo'yib qo'yamiz. 1 soatdan keyin zuvolachamizni olib, teng 4 qismga bo'lib, 3 qismini xolodilnikka qo'yib turamiz. Bittadan yoyamiz. 2 mm qalinlikda dumaloq shaklda yoyib, birinchi to'rga va har bir qismi 3 bo'lakga bo'lib chiqamiz. Jami bo'lib 12 ta bo'lak bo'ladi. Xuddi shunaqa shaklda tugib olib, listimizga terib, oldindan qizitilgan 180 gradusli duxovkamizda tepa-pasti bilan yoqilgan bo'lishi kerak albatta. 20-25 minutga qo'yib, ozgina tillarang bo'lgunicha pishirib olamiz. Juda ham qizarib ketishi shart emas. Rogaliklarimiz pishib chiqishi bilan issiqligida saxarning pudraga, ya'ni shakar kukuniga botirib olamiz. Mana o'sha mashhur pisochniy og'zingizda erib ketadigan rogalik ham tayyor. Siz uchun har doimgidek ishonchli retsept Nigoradan. Unga mehr qo'shib pishirish albatta sizdan. Kim sizga rogalik pishirib berishini xohlasangiz, o'sha odamga ham jo'natib qo'ying.